Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Sizdan uchrashtirganimdan yana xursandman. Bugungi mavzuimiz gapning 2 darajali bo'laklaridir. Biz o'tgan safar sizlar bilan gapning 1 darajali bo'laklari, ega va kesim haqida suhbatlashgan edik. Ana endi bugungi mavzuimiz gapning 2 darajali bo'laklari bo'lmish, aniqlovchi, to'ldiruvchi va holdir. Bizda o'zbek tilida gaplar asosan mana shu formula asosida joylashadi. Ya'ni, ko'pincha kesim gapning oxirida ega unga mutlaq tabiiy holatda bo'ladi. Gapning o'rtalarida ko'pincha to'ldiruvchi va hol kelsa, aniqlovchi ko'pincha egaga bog'lanadi, uning oldida joylashadi. Bu deyarli formulamiz hamma gaplarga ham tushmaydi, lekin asosiy formula deya olishimiz mumkin. Demak, gapning 2 darajali bo'laklariga aniqlovchi, to'ldiruvchi va hol kirar ekan va ular o'z navbatida ega bilan kesimni boyitadi. Ana endi ulardan birinchisi bu aniqlovchi bo'lib, aniqlovchi ko'pincha gapda ot va otlashadigan so'zlarga bog'lanadi hamda shaxsning, predmetning va o'rin joylarining belgisini bildiradi. Biz aniqlovchini 3 turga bo'lamiz. Ulardan birinchisi bu sifatlovchi aniqlovchi, ikkinchisi qaratqich aniqlovchi, uchinchisi esa izohlovchi aniqlovchidir. Sifatlovchi aniqlovchi ko'pincha qanday yoki bo'lmasam qanaqa, qaysi, nechta, qancha, nechanchi kabi savollarga javob bo'ladi va ko'pincha ot va otlashadigan so'zlarning belgilarini bildiradi. Misol uchun sifatlovchi aniqlovchi deyarli hamma turkum bilan ifodalanishi mumkin. Misol uchun yaxshi qiz, yoqadagi qunduz deganimizda qanday qiz, yaxshi qiz. Yaxshi degan sifat so'z turkumi bu yerda otga bog'lanib keldi va gapda sifatlovchi aniqlovchi vazifasini bajardi. Ikkinchi gapimizda birinchi ustoz ota. Bu yerda qaysi degan savolga yoki nechanchi degan savolga birinchi degan tartib son misol bo'lmoqda va gapda sifatlovchi aniqlovchi vazifasini bajarib kelmoqda. Yoxud bo'lmasam maqtalgan qiz elda aziz. Mana bu yerda maqtalgan, ya'ni qanday degan savolga javob bo'luvchi sifatlovchi aniqlovchi aslida fe'lning sifatdosh kabi shakli bilan ifodalangan. Yoxud bo'lmasam oltin uzuk yo'qolibdi degan gapimizda qanday uzuk degan savolga javob bo'luvchi mana bu so'z gapda sifatlovchi aniqlovchini vazifasini bajargan. Lekin oltin so'zi aslida bu yerda ot so'z turkumidir. Demak, sifatlovchi aniqlovchi deyarli hamma so'z turkumlari bilan ifodalana olar ekan va e'tibor beradigan joyingiz sifatlovchi aniqlovchi va aniqlovchining deyarli hamma turlari ot va otlashadigan so'zga bog'lanishi kerak. Hech qachon harakatga, ya'ni fe'lga bog'lanmasligi lozim. Chunki harakatga bog'lansa, u gapda hol vazifasini bajaradi. Ana endi, ikkinchi turimiz bu qaratqich aniqlovchi bo'lib, qaratqich aniqlovchining tarkibida albatta ning qaratqich kelishiga ishtirok etishi lozim. Misol uchun, u ko'pincha kim, nima, qayer degan savollarga qo'shiladi, ning qo'shimchasini olib gapda qaratqich aniqlovchi vazifasini bajaradi va ko'pincha gapda biz uni tushirib qoldirishimiz ham mumkin. Misol uchun, otamning o'g'itlari yodimda. Kimning? Otamning. Yoxud bo'lmasam, shaharning ko'chalari charog'on. Qayerning? Shaharning. Yoxud bo'lmasam, kitobning o'g'itlari hech qachon esimdan chiqmaydi. Bu nimaning degan savolga javob bo'ladi va gapda albatta qaratqich aniqlovchi vazifasida keladi. Ana endi aniqlovchining 3 turi bu izohlovchi aniqlovchi bo'lib, biz gapda ularning tagiga albatta chizib belgilamaymiz, lekin albatta u sizdan testdan so'ralgan holatda bila olishingiz va topa olishingiz lozim. Misol uchun, izohlovchi aniqlovchi ko'pincha kishilarning unvoniga, mavqeiga, mansabiga ishora qiladi. Xususan, usta olim yaxshi inson. Bu yerda usta so'zi izohlovchi aniqlovchi vazifasida kelgan. Lekin siz unga alohida savol berib, gapda hech qachon tagiga sintaktik tahlil eta olmaysiz. Chunki u bu yerda olim so'zi bilan birgalikda gapda kim degan savolni oladi va bitta ega vazifasini bajaradi. Lekin izohlovchi bormi degan savolga siz bu yerda ha albatta, chunki bu yerda usta so'zi bilan uning kasbiga ishora qilgan deya olishingiz mumkin. Yoxud bo'lmasam, mana bu gapimizga e'tibor bersak, kapitan Malikov kirib keldi. Bu yerda kim kirib keldi desak, biz yaxlit holatda kapitan Malikov deymiz. Lekin qaysi degan savolga javob bo'luvchi mana bu yerda kapitan so'zi kishining mansabiga va mavqeiga ishora qilgan. Demak, izohlovchi aniqlovchi bu istisno holat bo'lib, u testlarda so'raladi, lekin tagiga tahlil etilmaydi. Demak, mana shu holatlarga e'tibor berishingiz lozim. 2 darajali bo'laklarimizning 2 turi bu to'ldiruvchidir.
İkinci derecede bölüklerinin keyingisi bu, to'ldiruvchidir. To'ldiruvchi ko'pincha gapda kesimga bog'lanadi va harakatni ifodalovchi so'zlarga bog'lanadi. To'ldiruvchi qolgan gap bo'laklarini to'ldirib keladi va o'z navbatida biz ularni ikkita turga bo'lamiz. Vositali, vositasiz to'ldiruvchilar. Demak, vositali to'ldiruvchilar ko'pincha kim va nima degan so'roq so'zlariga kelishlardan ga, da, dan qo'shimchalarini, ko'makchilardan esa bilan, uchun, haqida, singari sari yoxud bo'lmasam to'g'risida kabi ko'makchilarni qo'shish orqali hosil bo'ladi. Demak, vositali to'ldiruvchining o'zini biz kelishikli to'ldiruvchilar va ko'makchilik to'ldiruvchilar kabi, ya'ni o'z ichida ikkita guruhchaga bo'lib olishimiz mumkin. Misol uchun, onam uchun sovg'a oldim. Kim uchun? Onam uchun. Yoxud bo'lmasam kitobdan ma'lumotlarni oldim. Nimadan? Kitobdan. Bu yerda ham bu so'z gapda to'ldiruvchi vazifasida kelmoqda. Sintaksis haqida suhbatlashdik. Nima haqida? Sintaksis haqida. Yoxud bo'lmasam ukamga yordam berdim. Kimga? Ukamga degan so'zlar bu yerda vositali to'ldiruvchi vazifasida kelmoqda va ularning deyarli hammasi yo ko'makchi bilan yoki kelishik bilan shakllangan. Ba'zan ko'makchilar tushib qolishi ham mumkin, lekin siz ularni o'z joyiga qaytarib, savolni to'g'ri berish orqali topsangiz ham bo'ladi. Ana endi vositali to'ldiruvchilarni e'tibor beradigan bo'lsangiz, qaysi turkumlar bilan ifodalanmoqda? Bu ham aniqlovchiga o'xshab, deyarli hamma so'z turkumi bilan ifodalanishi mumkin. Muhimi bu yerda ularning qaysi so'z turkumi bilan ifodalanganligi emas, balki gapda qanday savolni olib, qaysi bo'lakka bog'lanishi orqali to'ldiruvchi vazifasida kelayotganligidir. Ana endi vositasiz to'ldiruvchi ko'pincha kim, nima, qayer degan so'roq so'zlariga ni tushum kelishigini qo'shish orqali hosil bo'ladi. Ya'ni e'tibor beradigan bo'lsangiz, gapda ning degan qaratqich kelishi kelsa, agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, gapda so'zlarda ning degan qaratqich kelishigi bo'lsa, bu deyarli gapda har doim aniqlovchi vazifasida. Agar ni degan tushum kelishigi keladigan bo'lsa, u xoh tushib qolgan bo'lsin, xoh belgili belgisiz, albatta vositasiz to'ldiruvchi vazifasida keladi. Misol uchun biz bularga quyidagi gaplarni misol qilishimiz mumkin. Ustozimni hurmat qilaman. Kimni? Ustozimni. Demak, bu yerda ot bilan ifodalangan bu so'z gapda vositasiz to'ldiruvchi vazifasida kelmoqda. Yoxud bo'lmasam, bilimni qadrlar. Nimani? Bilimni. Yoki bog'dan gul terdim degan so'zda aslida bu so'zimizda gulni terdim shaklida qo'llanishi kerak. Lekin ni tushib qolgan bo'lsa ham, u gapda hech qachon o'z vazifasini o'zgartirmaydi, balki o'sha vazifada, ya'ni vositasiz to'ldiruvchi vazifasida qoladi. Yoxud bo'lmasam, shaharni aylandim. Qayerni degan so'zga javob bo'luvchi bu so'zimiz gapda vositasiz to'ldiruvchi vazifasida kelgan. Demak, to'ldiruvchilar ko'pincha harakatga bog'lanadi va gapda qolgan gap bo'laklarini to'ldirib keladi. E'tibor beradigan joyimiz mana bu yerda kim, nima, qayer degan so'zlarga ni vositasiz tushum kelishiga qo'shildi. Bu yerda esa kim bilan nima so'zga qo'shildi. Qayer degan so'roq bu yerda chiqib ketadi. Chunki agar biz qayer degan so'zga ga, da, dan qo'shimchalarni qo'shadigan bo'lsak, u gapda o'rin holi vazifasiga o'tib ketishi mumkin. Ana shu istisnoli holatlarga ham e'tibor berib o'tishingiz lozim. Va keyingi gap bo'lagimiz bu holdir. Va nihoyat oxirgi ikkinchi darajali bo'lagimiz bu holdir. Hol ko'pincha gapda fe'l so'z turkumiga bog'lanadi va harakat va holatning belgisini bildiradi. Shu jihat bilan bizda ikkita ikkinchi darajali bo'lak, ya'ni hol va aniqlovchi belgi bildirar ekan. Faqat aniqlovchi ot va otlashgan so'zlarning hol esa fe'l, ya'ni harakat bilan holatning belgisini bildiradi. Shu jihatdan bu ikkisi farq qiladi. Ana endi holning hozirgi kunda 6 ta ma'noviy guruhi bo'lib, biz ularni birma-bir ko'rib o'tamiz. Birinchisi bu ravish holi bo'lib, uni biz ko'pincha tarz holi, ba'zan vaziyat holi deb ham ataymiz. U ko'pincha gapda qanday yoki bo'lmasam qanaqa degan savollarga javob bo'ladi va asosan ravishning aynan shu turi bilan, ba'zan ravishdosh bilan ifodalanishi mumkin. Ba'zan esa sifat bilan ham ifodalansa bo'ladi. Misol uchun, bolalar tinmay o'qishmoqda. Qanday? Tinmay. Bu yerda bu tinib-tinmay kabi ravishdoshning teskari minus holati bo'lib, gapda ravish holi vazifasida kelgan. Yoxud bo'lmasam
Chollar yayov kelishmoqda. Qanday yoki qay holatda? Yayov. Bu yerda bu ravish so'z turkumi bilan ifodalangan va gapda ravish holi vazifasida keldi. Ikkinchisi bu o'rin holidir. O'rin holi ko'pincha qayer degan so'roqqa ga, da, dan kabi kelish qo'shimchalarini qo'shish orqali hosil bo'ladi. Ya'ni o'rin holining savoli qayerga, qayerdan va qayerda kabi so'roqlardir. Lekin aynan qayer, qayerni va qayerning kabi so'roqlarni siz ola olmaysiz. Chunki qayer degan savol aynan egada, qayerni degan savol aynan vositasiz to'ldiruvchida, qayerning degan savol esa qaratqich aniqlovchida mavjuddir. Buning tarkibida faqatgina ga, da va dan kelishlari ishtirok etishi lozim. Misol uchun ular ko'pincha o'rinjoy otlari bilan, o'rinjoy ravishlari bilan va o'rinjoyni ifodalovchi atoqli va turdosh otlardan ifodalanishi mumkin. Misol uchun maktabdan chiqishda desak, qayerdan degan savolga javob beruvchi bu so'z turdosh otdan ifodalangan. Yoxud bo'lmasam Toshkentga yetib keldik, qayerga degan savolga javob beruvchi bu so'z o'rinjoyni bildiruvchi atoqli ot bilan ifodalangan. Demak, ular ko'pincha o'rinjoyni ifodalovchi atoqli va turdosh otlar bilan yoki bo'lmasam o'rinjoyni ifodalovchi ravishlar bilan ifodalanishi mumkin. Keyingi turimiz bu payt holidir. Payt holi ko'pincha qachon degan so'zga ga, da, dan kelishlarini ifodalash, ba'zan ko'makchilarni qo'shish orqali hosil bo'ladi. Misol uchun qachon, qachonga, qachondan, qachondan beri kabi savollar aynan unga tegishlidir. Ko'pincha u gapda paytni ifodalovchi ravish so'z turkumi bilan yoxud bo'lmasam son bilan ham ifodalanishi mumkin. Misol uchun bugun ajoyib kun. Qachon degan savolga javob bo'luvchi bu so'z gapda payt holi vazifasida keldi. Yoxud soat 7 da uchrashamiz. Qachon? Soat 7 da. Bu yerda u son so'z turkumi bilan ifodalandi. Demak, payt holini va o'rin holini topish bizda ancha oson. Keyingisi bu daraja miqdor holi bo'lib, ko'pincha gapda qancha, nechta, nechanchi kabi savollarga javob bo'ladi va u gapda asosan son so'z turkumi bilan yoxud bo'lmasam ravish so'z turkumi bilan ifodalanishi mumkin. Qizlar ko'p o'qishdi. Qancha? Ko'p. Mana bu yerda daraja miqdor ravishi gapda daraja miqdor holi vazifasida keldi. Yoxud bolalar 10 marta sakrashdi. Necha marta? 10 marta deb turib, bu yerda u son bilan ifodalandi. Demak, keyingi turimiz bu maqsad holidir. Maqsad holi ko'pincha nima maqsadda degan savollarga javob bo'ladi va uni hosil qilish formulasi quyidagicha. Misol uchun biz o'qish uchun keldik. Nima uchun? O'qish uchun. Harakat nomidan keyin uchun degan ko'makchi kelsa, gapda aynan maqsad holi vazifasida kelar ekan. Yoxud uning o'rniga biz o'qigani keldik degan gapni ham qo'yishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda gani degan maqsad ravishdoshi gapda aynan maqsadni ifodalovchi hol vazifasida kelmoqda. Endi oxirgi turimiz bu sabab holidir. Sabab holi nega, nima uchun kabi savollarga javob bo'ladi va uni formulasi quyidagicha. U yaxshi o'qimagani uchun talaba bo'la olmadi. Ya'ni bu yerda gan sifatdosh, i egalik va undan keyin ko'makchi kelib ifodalansa, gapda nima uchun degan savolga javob bo'lib, sabab holi vazifasida kelar ekan. Yoxud u fanini sevgani sababli ko'p yutuqlarga erishdi. Ya'ni bu yerda gan sifatdosh va i egalik hamda ko'makchi vositasida sabab holi ifodalangan ekan. Bu holning 6 turi bo'lib, ular asosan harakatdan holatga bog'lanadi. Ya'ni bir so'zdan aytganda fe'l so'z turkumiga. Aziz o'quvchilar, mana biz bugun sizlar bilan aniqlovchi, to'ldiruvchi va hol haqida qisqacha bo'lsa-da ma'lumotga ega bo'ldik. Keyingi safar biz siz bilan aniqlovchi va holning o'ziga xos jihatlari, o'xshash tomonlari va farqli tomonlari haqida hamda kesimga to'g'ridan-to'g'ri bog'lana oluvchi bo'laklar, ya'ni bilvosita va bevosita bog'lanish haqida gaplashamiz. Keyingi darsda uchrashguncha xayr-salomat bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.